Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana indivitkalarni boqish jarayoni. Ularga yemlarini tayyorladik. Hozir beramiz. Tarkibida hamma narsa bor. Pochoq ko'rib turganlaringizdek. Bunisida ham ozgina kepakka qorib shunday tarzda boqamiz. Hozir urdaklarimizni chiqaramiz. Mana urdaklarimizni chiqardik. Maza qilib yeyishyapti. Ko'rib turganlaringizdek. Maza qilib yeyishyapti. Yana yangilik mana bularga uyalarini ham yasab qo'ydik. Mana shu tarzda. Mana shunday qilib endi tepalarini ham yopib qo'yamiz. Har ehtimolga qarshi yasab qo'yardik uylarini ham. Mana ko'rib turganlaringizdek. Maza qilib yeyishyapti. Choynakka suvlarni quyib qo'yganmiz. Uy sharoitiga mos. Kulish yo'q. Shu ahvolga keltirib tashlashadi mana. Ko'rib turganlaringizdek. Mana bu xo'rozimiz ham juda katta bo'lib ketdi mana. Cho'zilib yangi olib qo'ygan xo'rozimiz bu. Mayli do'stlar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.